Bismillah deb ishni ham tugatdik, xudo xolasa. Uchtepa, Chilonzor Uchtepa tumani 26 nima deydi? Bunaqa qilib, silsalar hamma joy yangi bo'ldi, yangi gaz plitalar olingan, yangi kuxunni, yangi shkaflar. Xudo xolasa bismillah deb yangi tualet. Hali bir ustonovka bo'lgan yo'q. Yangi eshik qo'ydik. Spalni. Zalni ko'rdilaring, shunaqa remontlarimiz bitti. Obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga sog'lik, salomatlik.